100 ming kam, 22 millionga baraka bo'pti akalar. Sharxon hayvon bozoridamiz. Qaysi kanal bu? Jahongir Uz 3 ta 7 aka. Jahongir Uz. 3 ta 7. 100 ming kam, 22 million so'm. 22 million. Ya baraka bo'pti akalar. Bo'ldimi baraka? Ha. Chiqib chiqami? Ha, YouTube'ga qo'yamiz. Qo'ying bitta. Salom yo'llab qo'ying, hayit bilan tabriklab. Hay bosinglar. Bo'ldi, rahmat. 26 may 2026-yil akalar, xudo xohlasa. 20,5 so'rashyapti, dadam 21 bo'lsa sotgan dedilar. 20 million 500 mingga so'rayapti ekan, berilmabdi. Mol tushib ketishmi? 21 millionga sotilsa ber dedi dadasi. 20 million 500 ga savdosi bo'libdi. Go'sht. Aka, nechi pul oldi? 20 ga sotilmadi. 21 millionga sotilmadi savdo. Tog'a, nechi pul oldi? Aka, nechi pul oldi? Bo'ldi. Aka, nechi pul oldi? Ha, puli nechi pul deyapsiz? Nechi pul oldi savdosi aka? Nechi puldan qaytdi? 23,5 million aka. 23 million 500 ming savdosi bo'lib berilmabdi. Go'zal. Sotildimi tog'a? Sotildimi? Nechi pul oldi? Sharg'on hayvon bozori, xudo xohlasa, bozor rosa avjida bo'lyapti, xudo xohlasa. Akalar, ukalar, like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar, xudo xohlasa manfaatli videolar qo'yib boramiz. Aka, sotildimi? Nechi pul? Nechi pul? 18 million 100 ga baraka bo'pti aka. Boqamiz. Aka, nechi pul deyapsizlar? 21. 21 million so'm deyapsizlar, ha? Savdosi nechi pul bo'ldi? 18 ya. 18,5 millionga berilmadi aka. Bozor rejasi. 21 million kam bor deyapti akamiz. 18 million 500 ga berilmadi. Endi bola nechi pul oldi aka? Nechi pul? 52,5. 52 million 500 ming so'm. Akalar, barakasini bersin aka. Ha? Ertaga ko'p mol so'yilib ketadi. Xo'sh.